Habib Nurmagomedov va Conor McGregorning revanshi MMA tarixidagi eng kutilayotgan jang. Bu to'qnashuv hatto Ali va Fraser bosqichi kabidir. O'z-o'zidan bu mashhur jang jangchilarga, kompaniyalarga, tashkilotlarga juda ham ko'p pul va mashhurlik olib keladi. Abdulmanap Nurmagomedov ular 100 million dollarga revansh uchun Conor McGregorga imkoniyat berishligi haqida gapirishgan. Bu butun MMA uchun va dunyo sportlari uchun juda ham katta puldir. Biroq Habibning Tony Fergusondan jangidan keyin bu pullar haqiqatga aylanishi mumkin. Ayniqsa Arab milliarderlari tufayli. Dahshat MMA kanalining kim nech pul yo'nalishdagi videosida siz Habib Nurmagomedov butun MMA karyerasi davomida qancha pul ishlab topgani va 28-0 g'alabalar rekordidagi o'sha 28ta mag'lub bo'lgan jangchilar nomini bilib olasiz. Kim bundan oldin do'stlar bu yangi yo'nalishdagi video va ma'lumotlar izlashga juda katta mehnat va vaqt ketdi. Shuning uchun bu videoga maksimal aktivlik ko'rsatishlarini xohlayman. Agar bu videoda 5000 ta like yig'ilsa, men xuddi shunaqa video faqat Conor McGregor hayoti haqida chiqaraman. Bundan tashqari do'stlar, agar kanalimizda birinchi marta bo'lsangiz, Dahshat armiyasi qatoriga qo'shiling va kanalimizga pastki podpisatsiya knopkasini bosib qo'yib obuna bo'ling. Siz uchun bu bir soniyalik ish, biz uchun bo'lsa maqsadga erishish uchun yana bir qadam bo'lardi. Buning ustiga bizning maqsadimiz 200 ming ta obunachi va har bitta obunachi biz uchun ancha yordam beradi. Hammalarga tushunganingiz uchun rahmat do'stlar. O'zining birinchi professional jangini Habib Nurmagomedov Poltavada o'tkazgan. Habibning otasi Abdulmanap o'zining murabbiy do'stlari bilan u yerda turnir o'yishtirishgan. Bunaqa turnirlar o'sha paytlar juda ham kam edi. Turnirni Chempionlar Ligasi deb atashgan. Ha, bu katta futbol ligasini plagiat edi. Habib o'sha paytlarda erkin kurash bilan shug'ullanib kelgan edi. Samboni bo'lsa 1 yil oldin o'rganishni boshlagandi. Habib o'zining otasidan uni bu turnirga qo'yishiga iltimos qiladi. Ko'p fikr mulohazalardan keyin Abdulmanap oxir-oqibat bunga rozi bo'ldi. Uning birinchi jangi Usal Bayramov bilan bo'ladi. O'sha paytlarda universal jang bo'yicha jahon chempioni edi. U paytlarda internet yo'q edi va Habib faqatgina raqibning udarkasi yaxshi ekanligini bilar edi. Jang natijasi: Habib 2-chi raundda raqibni uchburchak uslub bilan bo'g'ib taslim qiladi va bu jang uchun 2000 dollar ishlab oladi. Birinchi jangiga va hozirgi vaqtda ham katta pul hisoblanadigan mablag' olgan. Bu pullar bilan Habib nima qilishni bilmagan va bu pullarni otasiga bergan. Bu turnirda hozirgi paytda ham mashhur bo'lgan jangchilar ham ishtirok etishgan. Misol uchun Rustam Xabilov, Shamil Zaurov, Toki Aleksey Aleynikov. Ikkinchi jangi bo'lsa Kubok Artrium deb atalgan turnirda bo'lgan. Bu jang qonunlari maksimal darajada MMA qonunlariga yaqin bo'lgan. Burgut bir kechani o'zi 3ta jang o'tkazgan. Uning raqiblari Magomed Magomedov, Ramzan Kurban Ismailov va finalda kudo bo'yicha jahon chempioni Shamil Abdulmarimov bilan jang qilgan. Habib hakamlar qarori bilan shu 3ta jangda ham g'olib bo'ldi va 2000 dollar ishlab oldi. 2009 yil avgustda sambo bo'yicha jahon chempionatiga 1.5 oy qolganda Habibning otasi murabbiy do'stlari bilan Dagestanda turnir o'tkazishadi. Ya'ni Kumada Fighting Championship. Habib jangda Bartsovka bilan chiqadi. Bu bo'lsa turnirning qonunlariga ko'ra Habib oyoq zarbalari berish imkoniyatidan xalos qilardi. Habib o'zining kurashiga ishongani uchun Bartsovka kiyib chiqqan. Habib Said Ahmadni, undan keyin bo'lsa Eldar Eldarov mag'lub qiladi. Bu jangchi ham Abdulmanap zalida trenirovka qilar edi va Habib bo'lsa nega u bilan jang qilganini hayron edi va tushunmas edi. Habib bu turnirda 1000 dollar ishlaydi, ammo do'sti Eldar rekordiga u birini qo'shib beradi. Haligacha ham Eldarning rekordida bitta Habibda mag'lubiyat turadi. Kumada UFC'dagi g'alabadan keyin Habib 2 oydan keyin Sankt-Peterburgdagi bo'lib o'tgan jangovar sambo bo'yicha Rossiya chempioni bo'ldi. Bu g'alabaga Habib Nurmagomedov 1000 dollar oladi. Shunday qilib Habibda professional karyera va havaskorlar karyerasi juda ham yaxshi ketardi. Bu turnir tugashi bilan Habibning otasining oldiga M1 Challenge promotion xodimlari kelishdi. O'sha paytda Rossiyadagi eng kuchli promotion edi va hamma jangchilar MMA deganda faqat shu promotionni tushunishardi. Habibning otasi bundan juda ham xursand edi va albatta Habib bu promotionda jang qilishiga rozilik berdi. Uning bu promotionning raqibi va 7-chi jangi Shahbulat Chanxalayevga qarshi bo'ldi. Shahbulat o'sha paytda Dagestanda ularning vesidagi eng kuchli va mashhur jangchi edi. Juda ham qiyin bo'lgan jangda Habib tirsak rechagi uslubi orqali Shahbulat ustidan g'alaba qozondi va 2 ming dollar ishlab oldi. Bu uning karyerasidagi eng qiyin janglardan biri bo'lgan. Bir oydan keyin Habib o'zining jangovar sambo bo'yicha jahon chempionatida g'alaba qozondi. Bu jangi 3 ming dollar oladi va 2010 yilning boshlarida Rossiyadagi eng kuchli jangchilardan biriga aylanadi. Iyun oyida Moskvada Golden First Russia turniri o'tkaziladi. Habibning raqibi Xarkovdan bo'lgan jangovar sambist Aleksandr Butenko bo'ldi. Habib 77 kg vazn toifasida jang qilmoqchi edi. Lekin jang 2 hafta qolganda sog'liq tufayli Butenko jangni inkor qildi va uning o'rniga Ali Bagov jangga chiqdi. O'sha payt Ali allaqachon Butenkoga mag'lub bo'lgandi. Bazasi erkin kurash bo'lgan Ali bilan 10 daqiqa ichida 8 daqiqasida partir bo'ldi va Habib hakamlar qaroriga ko'ra g'olib bo'ldi va 2000 dollar ishlab oldi.
Xabib o'zining 21 yoshda jahon chempioni va professional rekordi 8-0 edi. Uning yoshi uchun bu juda ham hayratlanarli va fenomenal rekord edi. 9-chi jangini u Vitaliy Ostrovskiyga qarshi o'tkazdi. Bu jangda ham g'alaba va $2000. Bundan keyin Xabib Aleksandr Afganov Ukrainani mag'lub qildi va yana qo'shimcha $3000. 10-0 rekordi bilan Xabib Pro UFC promotion bilan shartnoma imzoladi. Uning u yerdagi birinchi raqibi dagistanlik Said Halilov edi. Xabib raqibini kimura uslubi bilan mag'lub qildi va bu jangda $2000 ishladi. Va shaxsan Xabib uchun o'sha paytlarda kamayib ketgan bu boyevoy uslub uchun $2000 bonus tarzida qo'shib berishdi. Yana bir oydan so'ng Xabib Armeniyadan bo'lgan Ashot Shaginyanni ustidan g'alaba qildi va $3000 olib ketdi. Bundan so'ng 2-iyunda Kajik Abadjan ustidan uchburchak uslub bilan g'alaba qozondi va yana qo'shimcha hisobiga Xabib Nurmagomedov $3000 to'pladi. O'zining keyingi jangini Xabib otasining iltimosiga ko'ra o'tkazmaslik kerak edi, ammo Xabibning otasi bu jangga rozilik berish uchun oxir-oqibat ruxsat oldi. Bunga o'zining sabablari bor edi. Uning raqibi ozarbayjonlik Xanis Mamedov edi. 2006-yilda ular jangovar sambo bo'yicha Maxachqalada turnirda uchrashgan edi. Finalda hisob 2-2 edi. Shuning uchun asosiy hakam g'alabani mehmonga bergan. Chunki o'shanda Xabib yosh edi va undan hammasi oldinda edi deb aytgan o'sha hakam. Xabib uchun uzoq kutilgan revanshda Xabib uchburchak uslubi bilan raqibini taslim qiladi. $3000 ishlab oladi. Keyingi jang Vadim Sandulskiyga qarshi va bu jangda ham Xabib $3000 ishlab oladi. Shunday qilib bu uslub bilan 3ta ketma-ket g'alaba, 1 yilda 6ta g'alaba va rekord 15-0. Aynan shu paytda o'sha Xabib karyerasiga bitta mag'lubiyatni muhrlab qo'ygan do'sti Eldar Eldarov UFC menejerlariga bog'lanadi va Xabib Pakyan ortida UFC kutayotganligini aytadi. Xabibning o'sha yildagi 7-chi jangga tayyorgarlik boshlandi. Pro UFC bu jangni maksimal darajada reklama qilar edi va ular to'satdan jangni Dagestanda o'tkazishga qaror qilishdi. Yaqin orada UFCda qatnashish imkoniyat bo'ladi. Bu bilan tavakkal qilish kerakmi? Lekin boshqa tomondan Dagestanda fanlar oldida jang qilishga yana qachon imkoniyat bo'ladi? Eslatib o'tishim kerakki, o'sha paytda Xabib Dagestanda mashhur edi. Uni ko'chada ko'p tanib qolishar va atrofdagilar avtograflar so'rashar edi. Shuning uchun shubhasiz Dagestanda jang qilish kerak edi. Xabibning 16-chi jangiga braziliyalik Santushi raqib qilib tayinlandi. Xabibning otasi bu jangdan oldin Xabibga: "Agar sen bu braziliyalikni mag'lub qilmasang, UFC'da qiladigan ishing yo'q" deb aytgan. Ha, bu juda ham qattiq qo'llik, ammo bunda haqiqat ham bor edi. Braziliyalik juda ham tajribali edi va o'ylab ko'ring, unda 50 dan ortiq professional jang bor edi. Xabib judo bo'yicha qora kamarni aprikot orqali nokaut bilan mag'lub qildi. $4000lik gonorar oladi va bu uning karyerasidagi eng muhim g'alabalardan biri bo'ladi. Endilikda UFC'ga bir qadam qolgandi. Bu paytda Rossiyada UFC jangchisi yo'q edi. Xabibga Pro UFC'da chempionlik jangini taklif qilishdi. Ammo buni bitta salbiy jihati bor edi. Agar Xabib Pro UFC'da kamarni olsa, Xabib bu promotion yana 1 yil qolishi shart edi. Ammo bu paytda UFC bilan muzokaralar tugallanayotgan edi. Xabib Nurmagomedov UFC'dagi birinchi menejeri Sam Carden bo'ldi. Burkut UFC bilan 6ta jangga shartnoma imzoladi. Men bu tashkil ishlaridan shokda edim. Meni murabbiyim bilan aeroportda qimmat mashinada kutib olishdi. Bizani 5 yulduzlik mehmonxonaga joylashdi. Rasmlarim bo'yicha hamma firmaning kiyimlarini olib kelishdi. Vazn o'lchashda bo'lsa naqd 5000 ta odam bor edi. Rossiyada umuman, hatto janglarda ham bunaqa holatni ko'rib bo'lmas edi. Keyinchalik tushundik, vazn o'lchash marosimi bu shouni bir qismi ekan. Xabib bu narsani tushundi va milliy bosh kiyimni papaxani boshiga kiydi. Keyinchalik bu papaxa Xabibning obrazini mashhur qilishga ancha yordam berdi. Uning UFC'dagi birinchi raqibi Kamol Shalaros bo'ldi. Bu jangchining rekordi 7-1. Xabib hayajonda edi. Katta stadionda ko'p odamlar oldida jang qilish noodatiy edi. Bundan tashqari yoshi katta raqib. Siz uchun g'alati eshitilsa kerak, ammo Xabib hayotda birinchi marotaba oktagonga jang qilishga chiqqandi. Chunki Rossiyada hali bunday sharoitlar yo'q edi. Oxir-oqibat 3-chi raund yakunida submission bilan Xabib g'alaba qozondi va $16000 ishlab oldi. Xabibning UFC'dagi 2-chi raqibi yengil vazndagi 15-chi raqam Gleison Tibao bo'ldi. Chapaqay, juda ham zo'r uradi. O'zgacha himoya va albatta jiu-jitsu bo'yicha qora kamar. Tibao 90 kg'dan 77 kg'gacha vazn tashigandi. Burkut hali ham bu jang karyerasidagi eng qiyin jang bo'lganini tan oladi. Haqiqatan ham bu jang 50-50 bo'lgandi. Tibao tajribaliroq edi, lekin Xabib o'sha kuni dunyodagi eng och mavjudot edi. Shuning uchun xarakter bilan bu yengil vazndagi top jangchini mag'lub qiladi va hakamlar qaroriga ko'ra g'olib bo'lib $20000 ishlab oladi. Qizig'i shundaki, Tibao mag'lubiyatiga ham Xabib Nurmagomedovdan ko'p pul oladi. Aniq qilib aytadigan bo'lsam $31000. Xabib Nurmagomedov 19-chi jangi Tavaresga qarshi tayinlandi. Braziliya bo'yicha yengil vaznda birinchi nomer va unda UFC'da 12 ta g'alaba bor edi. Bundan tashqari jang Braziliyada bo'lardi. Xabib ingliz tilini o'rganishni boshladi.
va UFC'dagi show qonunlarini o'rganar edi. Albatta, hamma gapirishni boshlaydigan, o'zgacha uslub qo'shadigan payt kelgandi. Va bu narsa Xabib futbolka tayyorlab kiygan o'sha afsonaviy ibora. Agar sambo inson bo'lganida u jiu-jitsu deb atalar edi, degan yozuv edi. Va aynan shu futbolka bilan Xabib vazn o'lchashga chiqqan. Tushuntirib o'taman, kurashga qiziqadiganlar orasida ayniqsa G'arbda jiu-jitsu hatto din sifatida qabul qilinadi. Xabib hatto bu yozuv qanaqa hayb olib kelishini tasavvur ham qila olmas edi. Lekin hammasi oson emas edi. Braziliyada uni hatto o'ldirishmoqchi bo'ldi. Unga hatto UFC shaxsiy qo'riqchi tayinlagan. Sizlarga misol qilib aytadigan bo'lsam, hozirgi Colby Covington vaziyatda edi. Oxir-oqibat rossiyalik jangchi uchun hammasi yaxshi yakun topdi. Xabib Tavaresni 1-chi raundda mag'lub qildi va 24 ming dollar ishlab oldi. Va albatta o'zini atrofida katta shov-shuvni yaratdi. Bu jangdan keyin Nurmagomedov yengil vazn reytingida 9-chi o'rinni egalladi. Twitter va Instagram orqali Xabib yengil vazn toplarini jangga chaqira boshladi. Hattoki 5-chi o'rinni Neydiyazni ham. Bu paytda vatanda Xabibni tanqid qilishar edi va Xabib o'zini kamtar tutishni xohlashar edi. Hatto oxirgi imperator Fyodor Emelyanenko ham Xabibni tanqid qildi. Xabib bo'lsa bunga, men Fyodorni hurmat qilaman. Unda va menda bir xil chempionlik orzular bor, ammo boshqa-boshqa yo'llar. Boshqa-boshqa vaqt tug'ilganmiz. Bizani kelib chiqishimizda boshqa-boshqa. Internetga keladigan bo'lsa, bu o'yinning bir qismi, deb aytib o'tdi Xabib. 19-chi jangga unga Trukilyon tayinlashdi. Jangni oldin Xabib travma oldi va shu tufayli vaqtida vazn qila olmadi. Shuning uchun unga moliyaviy tomondan jarima qo'llanildi va uning daromadidan 25% raqibga o'tadigan bo'ldi. Xabib bu jangni hayratomuz darajada o'tkazib, raqibni yengdi. 21 ta takedown o'tkazdi va u afsonaviy Shon Sherkning rekordini yangiladi va 21 ming dollar ishlab oldi. Bundan keyin Pat Hillyusdan g'alaba va 31 ming dollar. Burkutning keyingi raqibi Rafael Dos Anjos bo'ldi. U Seronini mag'lub qilib, reyting bo'yicha 5-chi o'rinda turar edi. Dana White bu jangda kamar uchun nomzod aniqlanadi deb aytdi. O'sha paytlarda yengil vazn kamari egasi Anthony Pettis edi. Abdulmanap Nurmagomedov bu jangga rejasi bor edi. Dunyodagi eng kuchli kurashchilardan biri bo'lgan Rafaelga qarshi kurashish edi. Aynan shu tarzda Xabibning otasi butun dunyoga samboning kuchini va Dagestan erkin kurashini qanday qudratli ekanini ko'rsatmoqchi edi. Va Xabibning qo'lidan bu ish keldi. U Rafael Dos Anjosni mag'lub qildi va 64 ming dollar ishlab oldi. Xabib Nurmagomedov UFC'da 6 ketma-ket g'alaba bilan yengil vazinlar reytingida 4-chi o'rinda va u chempionlik jangiga loyiq edi. Ammo har qanday yaxshi voqeaning g'amgin yakuni bo'ladi. Xabib regbi o'ynayotgan paytda sirg'ani tizzasini chiqarib yubordi. Og'riq ko'p vaqt davomida tugamas edi. Xabib diagnoz tizzasini sfiaskalarini yirtilishi edi. Bu professional jangchining karyerasini o'limi degandir. Xabibning qalbida jimlik edi. Uning hamma orzu va maqsadlari yo'q bo'lgandi. O'shanda reabilitatsiyaga umuman pul qolmagandi. Xabibning oilasining yaqin do'sti Rizvan Magomedov o'sha paytda mashhur menejer Ali Abdulaziz bilan bog'landi. Aynan Abdulaziz Nurmagomedov davolanishni UFC to'lashiga ko'ndirdi. Bundan tashqari shaxsan Fertitto, ya'ni o'sha paytda UFC'ga tegishli bo'lgan. Xullas, u Xabibning davolanishini to'liq to'lab berdi. Xabib shu tufayli Ali Abdulazizni menejer qilib oldi va haligacha ular birga ishlashadi. Drama paytida Xabib Nurmagomedov Dagestanlik katta biznes egasi Ziyovuddin Magomedov bilan tanishdi. U o'sha paytda Fight Night promotionlarini yurg'izardi. Aynan u Xabibga Eagles MMA klubini tashkil qilishni taklif qildi. Plus u Xabibga juda ham qimmatbaho mashina sovg'a qildi. Travma paytida Xabib Reebok kompaniyasi bilan shartnoma imzoladi. Masterklasslar va avtosessiyalar o'tkazdi. Xullas, qisqa qilib aytganda Xabib vaqtni behuda ketkazmadi. Dunyodagi eng zo'r sport doktorlari Xabibni davolashdi va 2015-yilning dekabr oyida Burgut safda edi va unga raqib qilib Toni Ferguson tayinlanishdi. Biroq jang bo'lmadi. Buni sababini o'zingizlar juda ham yaxshi bilasizlar. 2 yilgi tanaffusdan keyin Nurmagomedov 2016-yilning 16-aprelda qaytdi va debyut qilayotgan jangchi Daryl Horsherga qarshi jang qildi. Xabib vaqtdan oldin g'olib bo'ldi va 51 ming dollar ishlab oldi. Reabilitatsiya paytida Conor UFC'da edi va Conor tufayli bu sportga qiziqadigan odamlar soni ortdi. UFC'ning yengil vazn chempionini Eddie Alvarez qilishdi va bu paytda Dana White aqlli qadam qildi. U Conor Alvarez bilan jangini o'tkazdi. Xabib bo'lsa, Eddie Alvarez katta pul so'ramasligi uchun xuddi shaxmat figurasiga o'xshab ishlatdi. Alvarez mag'lub bo'ldi va kamaridan mahrum bo'ldi, ammo umrini oxirigacha o'zini ta'minladi. Conor McGregor bo'lsa, tarix yaratdi. Madison Square Garden'da Xabib Nurmagomedov 24-chi jangini Michael Johnsonga qarshi olib bordi. Xabib divizionning eng kuchli qo'llarini kimura uslubi orqali mag'lub qildi va 87 ming dollar ishlab oldi. Burkut Dana White'ning shaxmat partiyasidan juda ham jahli chiqqan edi. Jangdan keyingi intervyuda Xabib Konorni egasiga oltin tuxum olib keladigan jo'ja deb atadi. Xabib o'zining 25-chi jangini Edson Barbozaga qarshi o'tkazdi. Bu jang Barbozaning kaltaylanishi bo'ldi va Xabib bu jangni 215 ming dollar ishlab oldi. Va mana 2018-yilning 7-aprelda Xabib vaqtinchalik chempion Toni Ferguson
bilan titul jangi o'tkazishi kerak edi. Chunki kamarga ega bo'lgan Conor Floyd bilan jangidan keyin katta tanaffusga ketgandi va tushunib turganingizda bu jang ham tashkil topmadi. Zamindagi jangchilarni qidirishni boshlashdi. Titul jangi uzilish arafasida edi. Oxir-oqibat Habibning raqibi Eli Quinto bo'ldi. Eng qizig'i shundaki, uning murabbiyi 11 yil oldin aynan shu kunda katta upset qilgandi va afsonaviy St. Perusdan g'alaba qozongandi. Ko'p muxlislar uchun bu titul jang haqiqiy bo'lmagan bo'lsa ham, Quinto bu jangda mag'lub bo'lgan bo'lsa ham, uni butun dunyo tan oldi. Shundan keyin Habib g'olib bo'ldi va uzoq kutilgan chempionlik kamariga ega bo'ldi. Titul jang bo'lgani uchun Habibga $530,000 to'lashdi. Shubhasiz barcha muxlislar chempionlik uchun haqiqiy jangni kutishar edi. Ya'ni Conor McGregor bilan. Va 2018-yilning 6-oktyabrida UFC 229'da Conor McGregor Habib Nurmagomedov bilan to'qnashdi. Bu jang 2018-yilning eng mashhur hodisasi bo'ldi. Habib bu jangni $2 million ishlab oldi va +$6 million pay-per-view'lardan tushgan daromad. U klerkadan uchib tushgani uchun $500,000 jarima to'lashga majbur bo'ldi. Jangdan keyin Habib ko'p davlatlarning yetakchilari bilan uchrashdi, hattoki Putin bilan ham. Ramzan Qodirov bo'lsa Habib sharafiga bayram tashkil qildi va Nurmagomedovlar oilasiga qimmatbaho sovg'alarni sovg'a qildi. Rossiyalikning mashhurligi osmonlarga ko'tarildi. Uning Instagrami jangdan keyin 2 barobarga oshib ketdi va bu narsa uni Rossiyaning eng mashhur odami bo'lishiga sababchi bo'ldi. Habib MMA'ning asosiy gavdalanishi bo'ldi. Toyota mashinasi kompaniyasi bilan shartnoma imzoladi. Gorilla Energy kompaniyasini bo'lsa asosiy ambassadori bo'ldi. Bir yil o'tib Habib Nurmagomedov o'zini titul himoyasini UFC 242'da Abu Dabida Dustin Poirier'ga qarshi o'tkazdi. O'zining uslubida u Dustin Poirier'ni bo'g'ib va g'alabasiga $6 million ishlab oldi va yana $5 million pay-per-view'lar evaziga. Bir yilda atigi bitta jang o'tkazib, reklamalar, homiylar bilan hisoblasak, Habib Nurmagomedov $13 million ishlab oldi. Agar jang arab davlatida bo'lganini hisobga oladigan bo'lsak, Habib bo'lsa futbol yulduzi Muhammad Saloh kabi eng mashhur musulmon bo'lishini hisobga olsak, sahih sheyxlardan bonus bu jangdan topilgan puldan ancha ko'p bo'lishi mumkin. Misol uchun sheyxlar ularning yerida Andy Ruiz bilan revanshi uchun Joshuaga $80 million to'lashgan. Koronavirus pandemiyasi tufayli uning 9-aprelda bo'lishi kerak bo'lgan Tony bilan jangi qoldirildi. Ammo Habib bu jangni $10 million va pay-per-view'larda yana $10 million ishlash kerak edi. Shuning uchun kelinglar xulosa qilamiz. Habib Nurmagomedov o'zini 12 yillik professional karyerasi davomida taxminan $42 million ishlab olgan. Albatta do'stlar, video yoqqan bo'lsa like bosamiz, do'stlarga ulashamiz va albatta pastda har biringizning o'zingizning fikringizni bildiringlar.